o'zbekiston respublikasi prezidenti shavkat mirziyoyev birlashgan millatlar tashkiloti sobiq bosh kotibi bugungi kunda yashil taraqqiyot global instituti assambleyasi va xalqaro olimpiya qo'mitasining etika bo'yicha komissiyasiga rahbarlik qilayotgan pangimunni qabul qildi davlatimiz rahbari mehmonni samimiy qutlar ekan pan gimunning tinchlik va barqarorlikni mustahkamlash jumladan zamonaviy global tahdid va xatarlarga qarshi kurashda jahon hamjamiyatining sa'y harakatlarini birlashtirish orqali barqaror taraqqiyot maqsadlariga erishishdagi katta xizmatlarini alohida ta'kidladi pan gi munning xalqaro hamjamiyat e'tiborini orol fojiasining salbiy oqibatlarini bartaraf etish masalalariga qaratishga qo'shgan shaxsiy hissasi yuksak baholandi bmt bosh kotibi lavozimida u o'zbekiston va markaziy osiyo mamlakatlarining orol bo'yidagi ekologik vaziyatni yaxshilash borasidagi tashabbus va takliflarini faol qo'llab quvvatladi uchrashuvda orol dengizi hududida ustuvor loyihalarni amalga oshirishda xalqaro institutlar va tashkilotlar bilan hamkorlikni rivojlantirish istiqbollari ko'rib chiqildi shuningdek o'zbekiston respublikasi va koreya respublikasi o'rtasidagi ko'p qirrali hamkorlikni kengaytirish va strategik sheriklikni mustahkamlash yuzasidan ham fikr almashildi o'zbekistonda istiqomat qilayotgan ko'p sonli koreys diasporasining xalqlarimiz va mamlakatlarimiz o'rtasidagi do'stlik va o'zaro anglashuvni mustahkamlashga hissa qo'shayotgani mamnuniyat bilan qayd etildi pangemun samimiy qabul uchun davlatimiz rahbariga minnatdorlik bildirib o'zbekistonda bmt ning barqaror taraqqiyot maqsadlariga to'la mos bo'lgan ikki ming yigirma birinchi yilgacha harakatlar strategiyasi doirasida amalga oshirilayotgan keng ko'lamli islohot va yangilanishlarni yuksak baholadi o'zbekiston tomonidan orol bo'yida ijtimoiy iqtisodiy vaziyatni yaxshilash xususan sog'liqni saqlash va ta'lim tizimini rivojlantirish infratuzilmani takomillashtirishga xizmat qilayotgan 2018-2021 yillarda orol bo'yi hududini rivojlantirish bo'yicha davlat dasturi doirasida amalga oshirilayotgan ishlar alohida qayd etildi davlatimiz rahbarining inson xavfsizligi bo'yicha ko'p tomonlama sheriklik asosidagi tras jamg'armasini va orolbo'yi xalqaro innovatsiya markazini tashkil etishga oid takliflari to'liq qo'llab quvvatlandi pan gi mun o'zbekiston respublikasi va koreya respublikasi o'rtasida strategik sheriklik munosabatlarini yanada mustahkamlashga bundan buyon ham faol ko'maklashishga orol fojiasi oqibatlarini bartaraf etishda yaqindan hamkorlik qilishga tayyor ekanini ta'kidladi davlatimiz rahbari bilan uchrashuvdan so'ng pangimun dasturimiz uchun eksklyuziv intervyu berdi u o'z so'zida bugun o'zbekistonda amalga oshirilayotgan keng qamrovli islohotlarning mazmun mohiyati jumladan iqtisodiyotni jadal rivojlantirish turli sohalarda namoyon bo'layotgan tub o'zgarishlar prezidentimiz shavkat mirziyoyev tashabbusi bilan mamlakatni taraqqiy ettirish odamlar hayotini yanada farovonlashtirishga qaratilgan samarador yondashuvlar haqida fikr yuritdi ushbu suhbat to'liq tarzda o'zbekiston 24 telekanalining navbatdagi dasturlarida e'tiboringizga havola qilinadi